Assalomu alaykum, hurmatli Yurtazim kanali obunachilari. Bugun 1-mart, bahorning birinchi sanasi. Xudo xolasa, sizlarni Sparklarning narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Xorazm mashina bozorindamiz. Kanalga подписаться bo'lishni unutmanglar, like bosinglar, bizani qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Spark 2018 yil, ikkinchi pozitsiya. Saloni bilan tanishtirib o'tamiz. O'zini родной чехол larida turibdi. Mexanik коробка, metallari bor, rollari o'zgartirilgan, yurgan masofasi 117 ming kilometr yurgan. Linoleum poliklari bor. Чехол ham bormi? Qo'yilmay turibdi ekan, ay. Balonlarning состояние si o'rtacha ekan. Краска nechi kunda? Краска si arka kreldan ozgina кусок bor. Krelda ozgina bor. Ha, o'zi bilinib turibdi ekan, ay. Qolgan yeri? Hech yo'q. Hamma yeri родной mashina. Qolgan yerini родной dedilar. O'zlaringiz uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Ha, Barter договор ikkilamchi. Ikkilamchiga chiqadi. Ko'r ikkilamchi bor. 6 million bilan, ay. Так, bahosi? Bahosi 75 bo'lsa beramiz. 75. Bitta yerini dangal ayting. 74 etib beramiz. 70. 74. 74. Ha. Bitta yeri 74, ay shunda. Так, telefon nomer? 97. 97lik. 343. 343. 96 46. 96 46. Bom sizdanmi? Ha, bor. Bu nechanchi yil bu? Bu 14 bu. 2014 yil. Nechanchi pozitsiya? Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Bo'sh balon, monitor. Balonlari yaxshi ekan. Aha, ko'ramiz yana. Чехол lar qo'yilgan. Poliklari bor. Metani bor. Monitorlar установка bo'lgan. Shundan nechan yurgan bu? Bu 76 ni yurgan. 76 ni yurgan, ay. Mers deflektorlar qo'yilgan. Video registratorlar bor ekan. Arka stoplar ham o'zgartirilgan. Краска ni родной dedingiz, ang? 100%, ang? O'zlaringiz uchun o'zlaringiz shundan tekshirtirib olasizlar. Barter договор ikkilamchi? Bu uni yozari yo'q, naqd pul Yo'q, beramiz. ang, naqd pul, ang. Necha so'm? 75 aytamiz, kelishib beramiz. 75 dan kelishiladi, ang. Так, telefon nomer? Savdosi ustunda 97 343. 97lik 343. 96 46. 96 46. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Albatta, mashinamiz 2011 yil, ko'k цвет Spark. Balonlarning состояние si zo'r. Чехол lari bor. Mexanik коробка. Metan bormi? Metani bor ekan. Так. 108 ming kilometr yurgan ekan. Краска si nechi bunda, aka? Краска. Ish o'rnida bor, ko'ring. Boshqa yerda yo'qmi? Me'da-chuda o'xshaydi, ang. Me'da-chuda краска lari bor ekan. Yani shu yerlarda yana пятно lari bor. Shundan o'zlaringiz uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar qolgan yerlarini. Bahasi necha so'm deysiz? 60. 60. Kelishiladi undan. Naqd pula. Naqd pula. Telefon nomer? 97lik 514. 514. 48 48. 48 48. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz oppoqindan Spark. 2020 yil, ikkinchi pozitsiya. Cobalt diskalar qo'yilgan, balonlarning состояние si zo'r. Kolonkalar qo'yilgan. O'zining родной чехол larida turibdi, poliklari bor. Monitorlar qo'yilgan. 146 ming kilometr yurgan. Prostoy metan gazlari bor. Orqasi to'plar ham yana o'zgartirilgan. Ag'a, краска nechik bunda? Раз arka krelinde petnosu bor. Qolgan yeri родной, ag'a. Orqa krelda пятно bor dedilar. Qolgan yerini o'zlaringiz uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Bahasi necha so'm shunda? Bahası 86 milyon gelişip beradi. 86 dan kelishiladi, a? Tamam. Barter ikkilamchi договор. Barter ikilemci bu. Barter ikkilamchi bor. Telefon nomer? 99 99lik 540 540 88 11. 88 11. Telefonlashib, savdolashib qolaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz GBC Svet Spark 2017 yil. Bo'sh balonlari bor ekan, состояние si zo'r. Чехол lari bor. Mexanik korobka, metan gazlari bor. Yurgan masofasi 51 ming kilometr yurgan ekan. Ha, metanni yaqinda qo'ydingizmi? Motorlar hali ochilmagan ekan. Краска si nechik? Освежить bo'lgan. Освежить Qirq bo'lgan, ha? chilgan Qirchilgan yerlar, ha. Удар yo'q mashina. Удар yo'q lekin. Bahasi 90 aytib turibman, kelishamiz. 90 dan kelishiladi, ha? Kelishiladi. Barter bor. Barter, Cobalt, Cobalt bor. Nexia 3 Gentra. Cho'l. Cobalt Nexia 3 Gentraga barter bor. Ha. Ikkilamchi? Yetar yetmas bo'lsa turamiz. Ha, durara bor. Ava. Telefon nomer? 93 dan 93lik 716 716 00 00 03. 03. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Oppoqindan Spark 2015 yil, birinchi pozitsiya. Sakadiskalar qo'yilgan. Balonlar состояние si o'rtacha. Salon чехол lari bor. Bari bor, metan gazi bor, monitorlar установка bo'lgan, deflektorlar o'zgartirilgan. 162 ming kilometr yurgan. Rollar ham o'zgartirilgan ekan. Usta, краска nechik bunda? Kraska kapotda krelda meyda chuda bor. Mayda chuda bor. Bor, bor. Mayda chuda краска lari bor ekan. Qolgan yerlarini o'zlaringiz uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Bahasi necha so'm? 65 deb turibmiz, kelishamiz. 65 dan kelishiladi. 60 ga bitadimi? Naqd pul bilan kelsalar. Ko'ramiz. Ko'ramiz, kelishiladi ustunda. Barter договор ikkilamchi? Yo'q, iloji boricha naqd. Naqd. Telefon nomer? 99lik 99lik 426 55 67. 55 67. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Yagona mashina. Navbatdagi mashinamiz 2022 yilgi Spark. Saka diskalar qo'yilgan, yumshoq balonlar bilan, состояние si zo'r. Mashinamiz yana paketda turibdi. Yurgan masofasi 37 ming kilometr yurgan. Avtomat korobka. Benzindami? Mashinamiz benzinda. 100% родной. 100% ang javob berasiz axir. Orqa stoplari o'zgartirilgan, краска si 100% toza dedilar. Javob dedilar. Shundan o'zlaringiz uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Bahasi necha so'm deymiz? 115 mi aytamiz? 115 bitta keri. Kelishamiz. Kelishiladi ang ustunda. Barter договор ikkilamchi Yetaveradi. Ketaveradi, farqi yo'q ang. Так, telefon nomer? 99 680 99lik 680 80 65. 80 65. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Spark 2012 yil. Balonlarning состояние si zo'r. Mashinamiz avtomat korobka, чехол lari bor, poliklari bor. Magnitofon, Pioneer magnitofonlar qo'yilgan. Deflektorlar ham o'zgartirilgan. 194 ming kilometr yurgan. Простой metan gazlari bor. Краска nechik bunda? Toza ang 100%. 100% toza dedilar. Shundan o'zlaringiz uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Bahasi necha so'm deymiz? Bahası. 65 da turibmiz, kelishib beriladi. 65 dan kelishiladi. Ang. Так, nechalar bitadi? 60, 62. 62 ga beriladi, ang, naqd bilan kelsalar. Barter договор ikkilamchi? Yo'q, naqd pul. Naqd bilan. Telefon nomer 97 lik 619 619 90 90. 90 90. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Albatta, mashinamiz Spark oq цвет, 2013-yil, birinchi pozitsiya. Balonlarning состояния si zo'r. O'zini родной чехол larida turibdi, полик lari bor. Metan gaza установка bo'lgan. 216 ming kilometr yurgan, mexanik korobka. Ag'a, краска nechi kunda? Kril kapotunda bor. Страшный emasmi? Так, bahasi necha so'm deymiz? 52. 52 million, ang. Bitta yeri 50 so'm bo'lsa. 50 so'mga berib berasan, naqd pul bilan kelsa. Barter договор ikkilamchi? Bo'ladi, partiya ham bo'ladi, договор yo'q. Bartera bor, ikkilamchiya bor. Telefon nomer 99lik 99lik 960 960 90 00. 90 00. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Albatta, mashinamiz oppoqindan Spark, 2020 yil. Balonlarning состояния si o'rtacha. Чехол lari bor, полик lari bor. Pioner magnitofonlar qo'yilgan, mexanik korobka, metan gazli установка bo'lgan. 97 ming kilometr yurgan. Mercedes deflektorlar ham bor ekan. Arka stoplar ham o'zgartirilgan. Usta, краска nechik bunda? Родной, ang, 100% javob berasiz. Краска родной deb turibdilar. Shundan o'zlari uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Bahasi necha so'mda deysiz? 85. 85, bitta yerini ayting. 82 bo'lsa beramiz. 82 ga bitadi, ang, naqd bilan kelsa. Barter договор ikkilamchi? Yo'q. Naqd pula. Telefon nomer 99 99lik 135 135 65 10. 65 10. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Spark, 2013 yil, birinchi pozitsiya. Balonlar состояния si zo'r. Konditsioneri bor, ang. Чехол lari bor. Mexanik korobka. Metan o'tgan yil qo'yilgan ekan. 100 ming kilometr yurib turibdi. Краска si nechik? Kapotda пятно bormi bu? Ha. Qolgan yerida yo'qmi axir? Краска sini o'zlari uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Ish o'rnida bor dedilar. Так. Bahasi necha so'm? Bahasi 60 million. 60? Bitta yeri. Endi xayr qaytamiz keyin. Xayr pul qaytiladi, ang. Olaman. Barter договор ikkilamchi? Naqd. Shtrami? Telefon nomer 90-dan Ro'shandiki. 93dan 662 93 dan 662 62 66 66 61. 66 61. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Ya, Avod Ro'shandiki. 93 dan 628 628 66 61. 66 60 61. 61. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Spark, 2023 yil. Balonlarning состояния si zo'r. Mashinamiz avtomat korobka. O'zini родной чехол larida turibdi. 53 ming kilometr yurgan, Mercedes deflektorlar qo'yilgan. Bunda shunda поколения mi? Gazi uni поколения mi, ag'a? Gazi ha, propan поколения qo'yilgan ekan. Краска sini 100% родной dedilar. Shundan o'zlari uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Bahasi? Bahasi. Bahosi 120 million deymiz. 120 million. Kelishamiz. 115 ga berasizmi? Kelishib beramiz. Kelishib beriladi. Tamam. Barter договор ikkilamchi. Shu ikkilamchi narx bo'lsa bo'ladi. Ikkilamchi naqd ang. Telefon nomer 93 bilan. 93lik 771 771 91 00. 91 00 telefonlashib savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Spark 2021 yil. Nechanchi pozitsiya? Avtomat bormi? Cobalt diskalar qo'yilgan, archa balolar taqilgan. Chexollarni zo'rlaridan qo'yilgan. Звезды nebalar ham bor ekan потолокda. Voy, voy. Malibu barlar установка bo'lgan, mes deflektorlar bor. Mes rollar qo'yilgan. Necha kilometr yurgan bu usta? Necha kilometr? 74 ming yurgan, ang. 74 ming kilometr. Arka stoplari o'zgartirilgan. Kraska Kraski radmi? Родной ang. Ha. Shundan o'zlaringizcha o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Bahasi 112 deymiz, kelishamiz. 112 112 dan kelishiladi oxirang. Ha. Barter договор ikkilamchi Ikkilamchi narx ikkilamchi naqd bor. Telefon nomer 93lik 771 771 91 00. 91 00 telefonlashib savdolashib olaverasizlar.